Assalomu alaykum hammaga. Bu videomizda bu yilgi green card haqida gapirib beraman. Juda ham katta o'zgarishlar bo'ladi bu yil. Bu yil 1-martda green card to'ldirish uchun pasport kerak bo'ladi. Qanaqa pasport? Внутренний emas, zagran pasporti nomerlari, seriyasi, hammasi va amal qilish muddati yozilishi kerak bo'ladi. Bu juda ham katta o'zgarish. Eski anketalarni to'ldirib yuradigan bir xil qo'shtirno ichidagi firmalar endi to'ldira olmaydi. Unaqa hamma nomiga to'ldirib bo'lgandan keyin, yutgandan keyin pul talab qilishardi. Oldin endi bo'lsa pasportning danniylari bo'lmasdan to'ldirish juda ham qiyin bo'ladi. O'ylaymanki, 1 million odam topshirsa agar, misol uchun, endi bu yil 500-600 ming kishi topshirsa kerak anketa. Pasporti bo'lmaganlar oldindan tayyorgarchiliklarni qilib, hozirdan pasportga topshirib qo'yinglar. Agar zagran pasportingiz bo'lmasa, bu O'zbekistonligiga tegishli, chet eldagilarning pasporti bor. Chunki chet elga chiqa olmaydi zagran pasportsiz. Lekin внутренний pasport hali zagran pasport olmaganlar nima qiladi, uni bilmayman. Внутренний pasport chunki bo'lmaydi deyishdi. O'tmaydi, faqat chet elga chiqish ruxsati berilgan shu zagraniчный pasportni danniylarini kiritish kerak bo'ladi. Bundan oldingi yilda bunaqa narsa yo'q edi. Hamma bemalol ayolligi o'ziga to'ldirsa, hozir masalan, ayolliklarni zagran pasporti bo'lmasligi mumkin. Bu faqat green kartaga topshirish uchun ham pasportni stolda odam ko'payib ketib, vaqt cho'zilishi mumkin. O'shanga oldindan hozirdan tayyorgarchiliklarni qilib qo'yib, pasport, zagran pasportlar olib qo'yinglar. Green karta to'ldirayotganda shoshib qolmaslik uchun. Bu videomiz shuradan iborat. Bundan keyingi videolarda pasport oila a'zolarida kimga kerak, farzandlarga kerakmi va foto talablari haqida gaplashamiz. Rasm qanaqa bo'lish kerak? Nima bo'lsa qabul qilinadi, qanaqa xatoga yo'l qo'yish kerak emas. Shular haqida ma'lumot berishga harakat qilaman. Kanalga obuna bo'lishi va bu videoga like bosishi esingizdan chiqarmanglar. Hammaga rahmat.